Rossiyadan Koreyaga ishga bormoqchi bo'lgan fuqarolarimiz diqqatiga. Ajoyib yangilik. 20 yoshdan 40 yoshgacha bo'lgan aka-ukalarimiz, opa-singillarimiz, agar siz power bo'lib ishlayotgan bo'lsangiz, o'z kasbingizda ustasi bo'lsangiz, yo bo'lmasa o'z uchun yana bir kasbni o'rganmoqchi bo'lsangiz, albatta murojaat qiling. Kanallarimizga obuna bo'lib ishlarimizni kuzatib boring. Rossiya Koreya kompaniyasi har yili 50 dan ziyod fuqarolarni Rossiyaga tayyorlab, ularga kasbni o'rgatib, hujjatlarini taqlab, shart norma asosida Koreyaga ishga jo'natishyapti. Bularni oylik maoshlari 3000-3,5 ming dollardan ziyod bo'lishi mumkin. Yangi ochilgan ish o'rinlarimizda siz bizani kanallarimizga obuna bo'lib kuzatib borishingiz mumkin azizlarim. Rus tilida ravon so'zlasha oladigan, 20 yoshdan yuqori, kompyuterni Excel va Word programmalarda yaxshi ishlaydigan menejerlar ishga qabul qilinadi. Bularning sinov muddati 1 oy, oyliklari 100 mingdan yuqori bo'lishi mumkin. Bu Metro Salareva va Metro Rumyantsevada. Produktovi magazinda, Moskvada prodavets konsultantlar kerak 25 yoshdan 45 yoshgacha bo'lgan, rus tilini yaxshi biladigan, insonlar bilan chiroyli muloqotda bo'ladigan yoshlarimizni ishga qabul qilishadi. Bularning oyliklari 90 mingdan ziyod bo'lishi mumkin. Domashni personallarga hozir ishlarimiz anchagina ochilgan, estrada semena paralar kerak, 30 yoshdan 45 yoshgacha bo'lgan er-xotinlarimiz ishga olinadi. Prava buyurga kerak, bularning oyliklari 120 mingdan yuqori bo'ladi. Azizlarim, hozir anchagina powerlar kerak bo'ladi. Yana lobnyada, restoranda 6-1 grafik bilan 12 soatlik ishlari, bularning oyliklari 70 mingdan 100 minggacha bo'lishi mumkin. Одинцовада домработница ishlarimiz bor. Aslab domработница, nyanya ishlarimiz juda ham ko'p ochilgan. Bularning oyliklari 50 mingdan 90 minggacha, balki bundan ham yuqori bo'lishi mumkin. Semena paralarimiz yana Moskovskiy oblastda, Zagorodniy domda rus tilini yaxshi bilish kerak. Bularning oyliklari 100 mingdan yuqori. Первомайскийда помощник по хозяйству семена паралар kerak bo'lar ekan, gostevoy domda. Bularning oyliklari 130 mingdan 170 minggacha. Prava buyurga albatta shart, opti bo'lish kerak, Moskva, Moskovskiy oblastda albatta yurgan bo'lish kerak. Azizlar, xotin-qizlarimiz uchun hozir anchagina ishlarimiz ochilgan, nyanya, domrabotnitsa, sidelka ishlarimiz ochilgan Moskva, Moskovskiy oblastlarda bularning oyliklari 50 mingdan 90 minggacha bo'lyapti. Smolenskiy oblastda Gagarinida semena paralar ishga qabul qilinadi. 5-2 grafiki bilan 30 yoshdan 45 yoshgacha bo'lgan er-xotinlarda ishga olishadi, bularning oyliklari 110 mingdan yuqori. Tverskaya oblastda semena paralar ishga qabul qilinadi. 27 yoshdan 50 yoshgacha bo'lgan er-xotinlarni qabul qilishadi, bularning oyliklari 80 mingdan ziyod. Ishonchli va arzon aviabiletlarni siz faqat Sadaf aviadan xarid qilishingiz mumkin. Sadaf aviani Telegram kanallariga obuna bo'lib, onlayn va offlayn tarzlarda biletlarni xarid qiling. 8967-0064-87-70, 8968-757-68-88 telefon raqamlariga, WhatsApplariga yozib, aviabiletlarni xarid qiling.